Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yoqsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik birinchi texnikamiz bilan. Buni bilmadim-ku, lekin mana bu bolani mahoratiga tan berdi. Ana endi T40'da zo'rlari bormi degan obunachilarimiz bormi? Sizlar uchun ketdik Jizzax viloyati Zafarobotdan. Jizzaxlik obunachilar sizlardan bu traktorimiz uchun like va podpiska qani ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan T40 traktori. Hamma joyi zo'r. Biror joyda biron aybi yo'q. Ollagi vidushchilik ishlaydi. Arqa zadnomoz korobka o'chilmagan radnoy. Motorlar super sostoyanada 1 gram ham moyemaydi. Rulla gidravlika. Korocha umuman biron joyda xarajati yo'q. T40 traktori. Telefon qilasiz akamizga, akamiz polli ma'lumotlarni tushuntirib aytib o'tib ketadilar. Yana videolari bor, ko'rib baholaysiz. Bu ajoyib texnikachamizni narxini 25 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxlari real olaman deganiga yana kami bor kelishtirib beradi. Endi yangi traktordan 1 gram ham farqimaydigan ajoyib holatdagi 4 kalosolik MTZ80.1 traktori bo'ladi. Surxondaryo viloyati Angordan. Surxondaryolik obunachilar sizlar uchun bo'ladi. Like va podpiska eslaringizdan chiqmasin. Qani ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktorcha holati ideal, hamma joyi super. Biror joyda biron kamchiligi yo'q. Olib minish kerak, soqqa qilish kerak deyaptilar. Bu texnikani bog' uchun olganmiz. Boshda ishlamagan, shu bog'ni ichidan boshqa ish qilmagan deyaptilar. Hamma joyi super sostoyanada. Если чё любой Chevrolet Motion'iga barter qilamiz deyaptilar. Narxi 125 million ekan, bu aytiladigan narxlari real olaman deganiga kami bor kelishtirib beradi. Ana endi andijonlik obunachilarimiz uchun bo'ladi. Like, podpiska sizlardan qani ketdik. Andijon viloyati Jalaquduqdan mana shu yerda ko'rib o'tirgan makka o'ri beradigan, slyoz qilib beradigan apparat sotiladi. 2019-yil juda ham kam ishlagan yangiday apparat. O'tgan yili ishlatdik, o'shandan bezin turibdi hamma joyi. Chang holatiga yuvib tozalaganimiz yo'q deyaptilar. Narxi juda ham arzon, pul zalur o'sha uchun sotamiz dedilar. Narxi 35 million ekan, bu aytiladigan narxi realni olaman deganiga yana kami bor kelishtirib beradilar. Borib ko'rib narxlarini yana aytib etsangiz bo'ladi. Ana endi komentariyalarga avtobus ham chiqaring degan akalarimiz uchun bo'ladi. Qashqadaryo viloyati Mirishkordan Qashqadaryolik obunachilar, layklasizlardan ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Isuzu avtobuscha 2009-yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi zo'r, motorchalari moyemaydi. Super sostoyanada gaz ustanovka qilingan 5 ta baloni bor deyaptilar. Dokumentlari joyida, biror joyda biron aybi yo'q, balonlari zo'r. Bajoy mashinchamizni narxini 130 million deyaptilar. Juda ham arzon mashin. Telefon qiling, qolgan ma'lumot o'zlaridan bo'ladi. Ana endi motoblokchi bratlar ham bormi? Motoblokda yangiday sostoyanadagisi bo'ladi. Andijon viloyatidan. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan motoblok Zubra 2022-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi zo'r, hamma joyi super sostoyanada. Biror joyda biron ayb. Bu Zubrachaga qo'shib beriladigan frezeri puligi bor, ikkovi ham zo'r sostoyanada kam ishlagan Zubra deyaptilar. Narxi 1000 dollar ekan, kami bor kelishtirib beradilar, telefon qiling. Ana endi moshinlar uchun motor chiqaring degan akalarimiz uchun Andijon viloyatidan bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Yaz motor deyaptilar. Divijok Sutor Taycon divijokka turgan, divijogini olib ketilgan, motorni o'zi qo'ygan. Motorni holati yangiday deyaptilar, juda ham kam ishlagan. Biror joyda biron aybi yo'q. Bu Yaz motorimiz Mazga, Kamazga, buldozerga, kombaynga, любой texnikaga qo'ysa bo'ladi deyaptilar. Old Porsche'lik bakvat motor ekan. Keling ko'ring, mana shu holatda videolari bor ekan, ko'rib baholaysiz. Narxini 22 ming dollar deyaptilar, bu aytiladigan narxlari kami bor kelishtirib beradilar. Qashqadaryolik obunachilar ham bormi? Qashqadaryoning nishonidan like va podpiska sizlardan. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Zavodskiy 3.5 tonnalik bochka sotiladi. Holati ideal, hamma joyi zo'r, zavod deyaptilar. Biror joyda biron aybi yo'q. Balonlari zilniki ideal holatda. Narxi 8 million, kami bor kelishtirib beradilar, telefon qiling. Ana endi MTZ80XT yaxshisidan bo'lsin degan akalarimiz uchun bo'ladi. 3 kalosolik MTZ80X Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan
Surxondaryo sizlar uchun ketdik mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktorcha hamma joyi zur, motorchalari umuman biron joyda aybi yo'q deyaptilar. Vallari yangi bosilgan. Balonlari xuddi ko'rib turganingizdek arqa baloni, o'llaklari yangi deyaptilar. Vomlari ishlaydi, korobka, vom hamma joyi super sostanada biror joyda biron aybi yo'q. Narxi 70 million bu aytiladigan narxi kami bor kelishtirib beradilar. Yana bitta pulligi bor qo'shib beramiz bu traktorga deyaptilar. To'rtinmay telefon qiling qolgan ma'lumotni o'zlaridan olinglar. Ana endi Navoiy, Navoiylik obunachilarimiz uchun bo'ladi. Like podpiska sizlardan soqqa topar yili yangi 31 10ni pikap qilingani bo'ladi. Navoiy viloyati Qiziltepadan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Volga 31 10 pikap qilib taxlangan moshin sotiladi. 2000-yil hamma joyi zo'r, metan ustanovka qilingan 100 talik yangi balon turibdi deyaptilar. Biror joyda biron aybi yo'q. Balonlari zo'r, korobka zarnimoz hamma joyi udar sostanada deyaptilar. Borib ko'rib narxlarini yana aytib eshitasiz. Va joy texnikamizni narxini 38 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxi realni olaman deganiga kami bor kelishtirib beradilar. Agregatni zo'ri agregatni devonasi bo'ladi Andijon viloyati Jalaquduqdan andijonlik bratlar bormisizlar qani ketdik. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan transhi kavlaydigan routerli kapatil sotiladi. Holati yaxshi deyaptilar, ishlaydi, hamma narsasi bor, ishlashga tayyor, yana videolari bor, o'zlari bemalol hamma ma'lumotlarini chotki qilib qoldirganlar. Ishlab turgan narsa ikkita zanjirli bor, hammasini qo'shib beraman deyo. Narxiga kelsak 2500 dollar ekan, bu aytiladigan narxi yana kamaytirib beradilar, videolarni ko'rib baholab to'rtmaydi. Yo'l mustiga richaylari. Mana meta sepi bor uni ikkita. Moyon demak kalitkaga qo'yiladigan narsasi. Buni mana oldi lapatkasi, surgisi mana. Buni 150 diskalardan tashqari faqat mas texnikaga ishlaydigan narsa. 2008 zavod. Mana mas traktor chiqqan. Buni biz yer haydadan traktor qilib orqasini tushirib qo'ydik. Срочно sotiladi. Traktor emas faqat, mashina narsa sotiladi. Kelishilgan holda telefon qila olasizlar. Hamma yo'g'i bor, ishlayotgan narsani tushirganmiz. Ana endi Qashqadaryo, Qashqadaryolik obunachilar bormisizlar, likelasizlar uchun bo'ladi, podpiska bo'lish esingizdan chiqmasin, kommentariyaga ham yozinglar o'zingizga kerakli texnikalarni sizlar uchun. Qashqadaryo viloyati Yakkabog'dan mana shu yerda ko'rib o'tirgan MTZ 84 kalesolik mayda kabinka traktori sotiladi. Hamma joyi zo'r, yarim kalitda yonadi, hamma joyi suvatda ishlab o'tiribdi, motorchalari moyimaydi, zadnimoz korobkada umuman shum yo'q deyaptilar. Ideal holatda dokumentlari ham joyida, biror joyda biron aybi yo'q, rollari gidravlika. Bu traktorimizni yana bitta zo'r sostanadagi tilichka prisebi bu. Tilichka priseb deyam setkalari, balonlari hamma joyi atlishni sostanada yana bitta pulligi bor deyaptilar. Hammasini komplekt narxini 100 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxi realni olaman deganiga kami bor kelishtirib beradilar. Xohlang mo'st adelni, mo'st komplekt ham sotib olsangiz bo'ladi. Telefon qilib o'zlari bilan ma'lumotlarni aytib eshitsangiz bo'ladi. Ana endi Qashqadaryolik bratlar uchun Kamazni jonidan yaxshi ko'radigan akalarga mana shu yerda ko'rib o'tirgan Kamaz 1983-yil ishlab chiqarilgan. Motor xadavoy, bir boshdan hamma joyi ko'rib chiqilgan, motor 1 gram ham moy yemaydi. Yoqilg'isi solyarkada olib minish kerak, ishlatish kerak deyaptilar. Kamaz samosval yon tomonga bo'shatadigan deyaptilar. Holati ideal holatda, narxi 120 million juda ham arzon. Kamaz telefon qilib qo'ygan ma'lumotni o'zlaridan oling. Viloyati Nuroboddan ham bitta yangi ochilmagan TTZ 80 traktori bo'ladi. 2012-yil ishlab chiqarilgan, motorlari qara motor, biron joyi ochilmagan, hamma joyi radnoy, hamma joyi o'ziniki ideal holatdagi texnika deyaptilar. Olib minasiz, tamom biron joyga xarajat qilmaysiz dedilar. Narx 65 million realni olaman deganiga yana kami bor kelishtirib beradilar, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi Samarqand viloyati Narpaydan bo'ladi. Samarqandlik obunachilarimiz bugun chempion. Sizlar uchun arzon T28larni ikkitasi bo'ladi. Qani ketdik, birinchisi bilan boshlab beramiz. Like va podpiska eslaringizdan chiqmasin. Samarqand Olga 1990-yil ishlab chiqarilgan, mana shu yerda ko'rib o'tirgan 4 kalesolik T28. Hamma joyi zo'r, korobkada vobshe shum yo'q deyaptilar zadnimoz bilan. Motorlari zo'r ekan, yarim kalitda yonadi.
Satır akkumulyatör hammasi bor. Chotki biror joyda biron aybi yo'q. Bu texnikamizning narxi 15 million. Bu aytiladigan narxi Ortiqjon Jo'rayev kanalidan o'llik desangiz, yana 1-2 million sirasi o'tib beramiz deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotingiz bilan. Anende yana bitta Arzon T28 3 kalesolik Bartavoy traktorimiz bo'ladi. Bu traktorimiz ham Samarqand viloyati Narpaydan. Sostoyanasi buni ham zo'r. Motori yangi bosilgan 2006-yilning motori deyaptilar. Yarim kalitda yonadi. Stator akkumulyatorlari hamma joyi bor. Biror joyda buni ham xarajati yo'q. Xuddi ko'rib turganingizdek, buni narxi ham 16 million Ortiqjon Jo'rayev kanalidan desangiz, buni ham narxini kelishtirib, kamaytirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotingiz bilan. Kim yok degan texnika agregat zapchasi любой sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Любой payt ashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm danalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Sotmay bizani kanalga tashang texnikalarimizni, biz banglarni chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalarim bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni da partisata degan tugmachamiz bor, qizil o'chani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Laiklarni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugungi sonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar.